Xudo qilaylik, Parvardigor. Duolarimizni qabul et. Parvardigor, zotingga hamd va sanolar bo'lsin. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam hazratlariga salovat va salomlarimiz, maqtov va olqishlarimiz bo'lsin. Parvardigor, zotingga shukronalarimiz bo'lsin. Sen bizga iymon berding, ibodatingga loyiq ko'rding. Tabarruk yurt, ulug' xalqning farzandi qilding. Seni borliging, birliging haqiqati qalbimizni to'rida. Senga hamdlar, shukronalar bo'lsin. Parvardigor, bu kelgan jamoani har birlarini qadamlariga ajrlar bitgin. Xonadonlariga nuring, rahmatingni yog'dirgin. Ishda, mehnatda, kasbikorda yurganlar bor. Barchalarni mehnatlariga barakot bergin, rohatini ko'rsatgin. Farzand tarbiya qilmoqdalar bu jamoani barchasi, o'g'il, qiz, nabiralar tarbiya.